9-11 <tokuzunchi>, asrlarda o'rta osiyoda buyuk olimlar yashab ijod qilganlar ularning asarlarini asrlar osha to'plab saqlab va qayta ko'chirib yozishgan ular hozir ham o'rganilmoqda al xorazmiy ahmad farg'oniy al farobiy ibn sino abu rayhon beruniylar ismlari dunyoga mashhurdir o'n ikkinchi asrdan boshlab ular asarlari lotin tiliga tarjima qilina boshladi keyinchalik ular yirik yevropa universitetlaridagi matematika astronomiya falsafa va tibbiyot sohalari bo'yicha o'qiladigan ma'ruzalar asosini tashkil etgan u paytlarda olimlar ilmiy tajribalarini va izlanishlarini qohira damashq bog'dod buxoro va urganch kabi yirik madaniyat markazlarida olib borishlari mumkin edi sharq hukmdorlari saroylarida esa adabiy va ilmiy munozaralar bo'lib turardi xorazmda dunyoga kelib 783-850 yillarda yashagan muhammad al xorazmiy buyuk matematik va astronom bo'lgan uning algebra bo'yicha ilmiy ishlari fan tarixiga muhrlangan al xorazmiyning algebraga bag'ishlangan al jabr asari lotin transkripsiyasida algebra shaklida jahon faniga kirgan shu sabab al xorazmiy algebra asoschisi hisoblanadi yevropada uning ismi al xorazmiy buzilib talaffuz qilinishi natijasida algoritm atamasi paydo bo'lgan bu atama qat'iy aniq usullar bilan masalani yechish degan ma'noni anglatib hozirgi zamon kompyuterlari uchun dasturlar tuzishda ham foydalanib kelinmoqda al xorazmiy bir qator aniq fanlar asoschisidir uning ko'p qirrali ilmiy faoliyati sharqda qomusiy olimlar maktabining yaratilishini ta'minladi xorazmiy g'oyalari matematika va astronomiyaning nafaqat sharqda g'arbda ham vujudga kelishi va taraqqiy etishining poydevori hisoblanadi yetti yilda farg'ona vodiysida tug'ilgan ahmad farg'oniy yirik astronom matematik va geograf olim bo'lgan u ancha mukammallashgan yer xaritasini yaratadi farg'oniyning bu xaritasi 5 asrdan keyin portugaliyalik dengiz suzuvchilarining marshrutlarini to'g'ri aniqlashlariga yordam berdi mashhur xristofor Kolumb farg'onalik olim ilmiy merosidan foydalanib ekspeditsiyalarga chiqishdan oldin manzilining uzoqligini yo'lga sarflanadigan vaqt oziq ovqat va qancha odam olish kerakligini hisoblab chiqardi ahmad farg'oniy alohida hisob kitob talab etadigan inshootlar qurishni ham boshlab bergan kishidir u nil daryosi suvi miqdorini o'lchaydigan maxsus asbob nilomerni barpo qilgan bu inshoot hozir ham mavjud inshootlar qurilishida uchli arklarni yaratishni ham ahmad farg'oniy boshlab bergan astronomiya asoslari haqida kitob asari unga katta shuhrat keltirib u samoviy harakatlar va umumiy astronomiya kitobi nomi bilan yevropa universitetlarida asrlar davomida astronomiya bo'yicha asosiy darslik sifatida qabul qilingan muallifning ismi esa lotinchalashgan tarzda al fraganus shaklida olgan al farg'oniy 68 yoshida bog'dodda vafot etadi allomaning yettita asari bizgacha saqlanib qolgan lekin bular hozirgi zamon tillariga tarjima qilinmagan uning qo'lyozmalari dunyoning yirik shaharlari kutubxonalarida e'zozlab saqlanmoqda hozirgi qoraqalpog'istonning beruniy shahri hududida dunyoga kelgan 973 1048 yillarda yashagan yana bir yirik olim abu rayhon beruniydir u yoshligidanoq xorazm hukmdori saroyida xizmat qila boshlaydi u paytlar alg'ov dalg'ovli damlar edi o'zaro husumat va kelishmovchiliklar cho'lg'ab olgan xorazmdan yosh beruniy ketishga majbur bo'ladi bu paytda u yigirma ikki yoshda edi shu tariqa o'n besh yil musofirlikda yashagan beruniy xorazmga ma'mun hukmdor bo'lgan paytda qaytib keladi bu hukmdor olimlar va ijod ahliga rahnamolik qilgan hamda o'z atrofiga ilmning turli jabhalari bo'yicha yirik olimlarni to'plab ma'mun akademiyasini tashkil etgan beruniy tarixda yuksak ilmga ega buyuk matematik astronom faylasuf va tarixchi olim sifatida iz qoldirgan u bir qancha mamlakatlarda bo'lib ko'plab adabiyotlarni o'rganib xronologiya yoki qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar nomli yirik asarni yozadi unda barcha o'tgan asrlar to'liq yoritilib yunonlar rimliklar forslar sudiylar xorazmshohlar va boshqa xalqlar hamda qabilalar bayramlari va solnomalari sharq mamlakatlari madaniyati va adabiyoti tarixi bayon etiladi beruniyning hindiston va mineralogiya kabi asarlari ham katta ahamiyatga ega u jamiyatni boshqarish hukmdorlar bilan oddiy xalq munosabatlari haqida ham risolalar tayyorlagan she'riyat va musiqa bilan oshno bo'lgan yevropada avitsena ismi bilan mashhur bo'lgan ibn sino buxorodan 12 ikki kilometr uzoqlikda joylashgan afshona qishlog'ida dunyoga kelib 980 1037 yillarda yashagan u juda qobiliyatli bo'lib 10 yoshida qur'oni karimdagi barcha oyatlarni yoddan bilgan u mustaqil ravishda algebrani geometriyani kosmografiyani ya'ni samoviy yoritgichlar tavsifini o'rgangan o'n olti yoshga yetganda yuqoridagilar bilan shug'ullanish bilan bir qatorda tibbiyotni ham qunt bilan o'rganadi bu sohada u juda ilgarilab ketdi va tez orada zamonaning ko'zga ko'ringan tabiblariga ham maslahatlar bera boshlaydi lekin uni sultonlar taqib eta boshladilar shuning uchun ham goh u gohi bu sultondan panoh islab yurishiga to'g'ri keladi o'zining shaharlar va mamlakatlar osha ko'chib yurishi to'g'risida o'ksinish bilan u shunday degan di men shunday o'sib ketdimki hech qanday shahar meni o'ziga sig'dira olmay qoldi uning hayoti va kun tartibi haqida qiziqarli ma'lumotlar saqlangan u tong otmasdan turardi va darhol ishga kirishib ketardi ertalab shogirdlari bilan shug'ullanar edi va ular bilan birgalikda hovlida to'plangan kasallarni qabul qilardi shunday paytlar bo'lardiki shifo izlab kelganlar soni ikki ming kishiga yetardi o'limi yaqinlashib qolganligini bilgan ibn sino o'ziga tegishli mol mulkni kambag'allarga tortiq qiladi shu bilan u o'z umrining butunlay xalq uchun sarflanganligini takidladi o'sha davrlarda ham o'rta osiyoning yirik shaharlarida kitob do'konlari mavjud bo'lib u yerda olimlar va shoirlar suhbatlashish uchun uchrashib turardilar ibn sino buxoroning shunday do'konida qiziqarli bir qo'lyozmaga duch keladi unda buyuk qadim yunon faylasufi aristotel ta'limoti haqida so'z borardi qo'lyozma muallifi sirdaryo bo'yidagi farob qishlog'ida dunyoga kelib sakkiz yuz yetmish uchinchi to'qqiz yuz elliginchi yillarda yashagan abu nasr al farobiy edi farobiy ko'p yillar bogdoddagi arab xalifaligi madaniyat markazida bo'lgan bu yerda u ilmning turli sohalarini chuqur o'rgangan Yunon faylasuflari maktabi bilan yaqindan tanishgan fan va dinning turli yo'nalish vakillari bilan bahs munozaralar olib borgan o'zining oxirgi kunlarini damashqda o'tkazgan o'ninchi asrda yashagan bu olim sharq falsafasi rivojini yuksaklikka ko'targan u 160 dan ortiq asarlar muallifi bo'lgan farobiyning buyuk xizmatlaridan biri shuki u qadim davr falsafasi merosini yangi talqinda izohlagan va o'rganganidir. farobiyning zamondoshi tarixchi olim narshahiy bo'lgan narshahiy tomonidan 943-944 yillarda yozilgan buxoro tarixi asari o'rta osiyo tarixi bo'yicha bebaho manba hisoblanadi narshahiy o'z qo'lyozmasi ustida ishlaganida unga ma'lum bo'lgan yozma manbalarga va o'z kuzatishlari natijalariga tayangan narshahiy asarida arablarning mavarovnnahrga yurishi va mahalliy xalqning isti'lochilarga qarshi kurashi haqidagi jumladan muqanna boshchiligidagi arablarga qarshi isyon haqidagi ma'lumotlar keltirilgan bundan tashqari narshahiy buxoro shahriga asos solinishi shahar nomining kelib chiqishi o'tgan asrlardagi shahar memonchiligi hunarmandchiligi va savdo sotibi bayramlariyu udumlari va madaniy an'analari haqida ham imzalar o'rta osiyoning buyuk olimlari faoliyati va turli fanlar rivojiga qo'shgan bebaho hissalari tufayli ham bizning mamlakatimizni jahondagi barcha davlatlar bilishadi ularning ijodlari mahsulidan bugungi kunlarimizda ham dunyo ahli bahramand bo'lmoqda